Ustara nima deymiz hali-ki yaxshi farzand ne'matdek, yaxshi shogird ham ne'mat bo'ladi. Farzandni ham itoatsizi bo'lib qoladi-ku. Bu aytganingni qilmaydi, kuydirib o'ldiradimi, o'ldirmaydimi? Bor-ku shunaqa farzand. Yaxshi ota-onalarning farzandlaridan shunday chiqib qoladi, o'sha ota-onalarga sinov bo'lib. Bo'lmasa tarbiya beradi, unday qilma. Yaxshi bo'l deydi, kuyinadi, nima qiladi? Tushunsingari, yaxshi shogird ham yaxshi shogird kerak bo'lsa, yaxshi farzandlar ham o'tib ketadi yigitlar. Dilmurod shunaqalardan biri shunaqa. Men shunga olib kelyapturdim. Siz anglab, chatib, urib bo'ldingiz. Rahmat sizga. Rahmat. Ya anglab gapiryapsiz-da, to'g'rimi? Dilmurod shunaqalardan biri. O'ta yaxshi yigitsiz. Bir gap aytaymi? Biz san'atkorlarimizda san'at, talant san'atkor uchun kerak. Lekin aytib qo'yay. Odob bo'lmasa, xulq bo'lmasa, buni hammasi bir teng. Hozircha qo'llab turishim kerak, lekin shunaqa xorlaydi xulqsizliging, tarbiyasizliging senga xorlik keltiradi va seni iste'doding, talanting asrab qola olmaydi. Hamma kasbda shunday. Hamma kasbda ham. Iste'doding, talanting asrab qola olmaydi, xulqing bo'lmasa. Ming zo'r bo'lsa ham. Yarim talanting bor, ammo xulqing yuz barobar zo'r. Gullab ketaverasan. Mana shunaqa xulq egalaridan bittasi mana shogirdingiz Demurod qilib bilaman. Rahmat. Zaminjon Qorapoyev, Zaminjon Qorapoyev shunaqa yaxshi bo'ladi. Bugun yaxshilar to'plandik. Mashinangizni bizga ko'rsatmasa, o'rtamizga fitna tushmasin. Hozir sog' bo'linglar.